O'zbekistonlik Ronaldo nomini olgan futbolchi kim? Uning o'yinlarini ko'rgan odam borki, unga muxlis bo'lib qolardi. Xuddi arab shayxlaridek. Sardor Rashidov o'zbek futbolining eng taniqli futbolchilaridan biri. Rashidov faoliyati davomida maydondagi tezkorligi va harakatlari bilan muxlislar hurmatini qozongan. Qanotda o'ynab raqib himoyasini yorib o'tish, standartlarni amalga oshirishdagi harakatlar, keskin hujumlar uyushtirish va jamoa o'yiniga jon kiritish uning asosiy kuchli jihatlari hisoblangan. Futbolchilik faoliyati davomida Sardor Rashidov O'zbekiston klublarida va xorijda to'p tepib, katta tajriba orttirdi. U nafaqat klub darajasida, balki O'zbekiston milliy terma jamoasi safida ham ko'plab uchrashuvlarda yorqin o'yinlar o'tkazgan. 2015-yilgi Osiyo Kubogida Saudiyaga urgan gollari haligacha tarmoqlarda aylanadi. Rashidovni o'z jamoasida ko'rish uchun arab shayxlari katta summalarni sarflashga tayyor bo'lgan. Buni futbolchining o'zi intervyularda ko'p bor ta'kidlagan. Faqatgina Sardorning oxirgi yillardagi faoliyati ko'ngildagidek kechmayapti. Sababi jarohat. Ammo uning shu paytgacha ko'rsatgan o'yinlari va urgan gollarini ko'rgan yosh avlod uni o'zining sevimli futbolchisi deb hisoblayveradi.